Endi ko'rsatuv deganda o'zi odam tayyor bo'lib kelish kerak. Yo, to'g'ri, biz tayyormiz aslida. Boshida aytildi, aka, ko'rsatuv nomini chiqargan. To'g'ri nomini endi bilishdi. Nomini indamadilaring. Ruxsor telekanalida, Ruxsor telekanalida, Ruxsor telekanalida chidaganga chiqargan. Birinchi o'tuvda aytamiz, o'shini gapirib ketamiz. Shuni siz mobilda qo'limda asta sekin raqamni terdim. Uzoq o'tdan keyin javob. Men sevgan qiz yashaydigan qishloq. Jahl o'rganadigan narsalarimiz ko'p. Bir dona sevgimga hamroh bo'lgin, yondirgine, kuydirgine. Chidaganga chiqadi. Ko'rsatuvda ko'rishguncha.